Otabek YouTube kanali va olimlar o'zi bu Max va bizlar bu videoda horror mod Herobrine bilan o'ynaymiz. Salom obunachilar, sizlar bilan men Uzbu Max va bugun videoda mana multiplayer, qaranglar, ko'z oqib qoldi. Yo'q, Herobrine modi. Herobrine mod shunaqa ekan. Obunachilar, bugun Herobrine modini обзор qilamiz. Bu обзор boshqa deb o'ylabman. Yo'q. Yo'q. Shunaqalar Nima bu chiqib o'zi? ketibdi. Bunaqasi ekan. Ha, u boshqa ekan. Herobrine deb yozamiz. Herobrine. Herobrine yo'q. Ha, biz uni anaqa o'zini narsasi bilan yaratar ekanmiz. O'zini narsasi. Hozir yaratamiz. Obunachilar, Herobrine chaqiramiz. Like va obuna bo'lamiz. Redstone torch. Keyin yana bloklarni tanlamayapman obunachilar, вообще yomon ko'raman. Qayerda edi bloklar? Tanimayapman, bitta ham blokni tanimayapman obunachilar. Tanib bo'lmaydigan darajada o'zgarib ketgan bu mod. Chunki bu crafting buildingda obunachilar, topolmayapman. Topish qiyin. Nether wart blok mana shu bo'lsa kerak. Hamcha shunday yaraladi. Obunachilar, hozir urinib ko'ramiz. Shunaqa ish qo'yib. Nether bloki emas bu. Bildim. Nether mana shumikan obunachi, topolmayapman. Hozir yondirib ko'ramiz. Chaqmoq chaqsa demak o'sha bo'ladi. Oh, mana shu ekan. Obunachilar, mana Herobrine anaqa Herobrine modini ham yaratdik. Endi hamma yoq tuman bo'lib ketdi. Ko'rib bo'lmayapti endi. Endi bu yer tuman bosdi obunachilar. Mana bu Herobrine modi shunaqa bo'ladi. Uni shunday yaratishlar mumkin. Herobrine uni chaqirib bo'lmaydi. Uni yaratdik. Bu bilan выживание qilishimizni xohlasanglar, like va obuna bo'lamiz. Videoni qani yana chaqirib ko'ramizmi obunachilar? Yana bir bor chaqiramiz, keling. Herobrine. Ha, bu bir marta chaqirar ekan. Herobrine. Herobrine Bizga nimadir qilib qo'ydi. Obunachilar, videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz, uni ko'rsak bo'ldi. Videoni to'xtatamiz. Обзор qilamiz obunachilar. Mana tuman bostirar ekan o'zlarni. Modlaringiz shunaqa o'xshaydi. Bu modlar faqat bizdan topishingiz mumkin. Arilardan Telegram bor kanalimizga kirasizlar va uni sotib olinglar. Herobrine mod bu juda ham eng zo'r modlardan biri. Like va obuna bo'linglar. Sizlarga birinchi like va obuna bo'lgan va oldingi Stalker modidagi birinchi, ya'ni birinchi videomizga like bosib obuna bo'lganlarga berib yuboramiz o'zimiz tekindan tekin. Va avval biz odamlarni tanlaymiz. Oh, bu yana o'sha setmi? Tanlab olib sizlarga birma-bir berib yuboramiz. Qaysi biri odam like va obuna bo'lsin bizga, ana o'shandagina o'sha odamga berib yuboraman. Qaranglar, hozir jonlab ko'ramiz, sinab ko'ramiz uni. Qanchalik yomon ekan. Biz hozir oddiy yuribmiz. U hozir hech qayerda yo'q. U bizni menimcha ko'rmayapti. Lekin bu o'ylashimcha undan ham battar bo'ladi. Agar выживание holida shu mod bilan o'ynashimizni xohlasanglar, shu videoga Mayli, buni выживание qilmaymiz. Voy. 2000 Men seni like topdim deb yozilgan. Obunachilar, men seni topdim deyapti. Qani? Qani topding? Qayerdan topding? Bunaqa narsalar paydo bo'ldi. Yo'q, men seni topdim deyapti. Yozaylik. Oy, o'zi qurib ketdi. Herobrine o'yinga qo'shil deyapti. Yozamiz. Qarasan it deb yozib yubordim obunachilar. Chiq bu yoqqa, jerk. Agar shu video 2000 like yig'sa, выживаниеda shu videoning birinchi qismini olamiz. Bu bilan выживание qilmaymiz obunachilar. O'zinglar qilib ko'rasizlar va bizga like va obuna bo'lasizlar. Obunachilar, milliontalab like yig'sanglar ham mayli, sizlarga ishonib qolamiz. Qani qanchalik zo'r like yig'ar ekansizlar. Do'stlarimizga qarab, ya'ni ko'proq obuna bo'lib do'stlarimizga ulashganlar bo'lsa, Skrinshot qilib tashlab yuboringlar. Davom etamiz, obunachilar. Bu oson bo'lmaydi. Mana Herobrine modi. Herobrine modi yaxshi emas, lekin obunachilar, shu yergacha ko'rgan uchun rahmat. Videoni ja tez tugash niyatimiz yo'q. O'zi ko'rib turibsizlar qanaqa ekanligini. Uni topolmadim-u, lekin bir bo'lsa ham aniq topamiz hozir. Mana o'ynab turma. Video shu joyda tugatamiz. Keyin hozir vyjivanie qilishimiz mumkin. Agar 2000 ta like yig'sangizlar, shu videoda vyjivanie qilamiz. Hozir bu modni ko'ramiz. Herobrine'ni. Chatga ham yozamiz hozir. San. Mana qanisan deb yozib yubordim. Hozir buni tumansiz qilaylikchi. Baribir tuman yo'q bo'lmadi. Hozir uylarga kirib ko'ramiz. Obunachilar, menimcha hozir tugatdi. Mana obzor qildik, ko'rib chiqdinglar. Menimcha Herobrine chiqdimi? Yo'q. Herobrine chiqmadi, obunachilar. Shu yergacha ko'rgan uchun rahmat, videoni tugatamiz. Tugadi video. Uni izlab ko'rishga harakat qilyapman-u, lekin chiqmadi. Hech qayerda chiqmayapti. Mana shu videoni tugatamiz. Hozir tuxumni izlab ko'r, agar chiqsa. Hozir uni yuzini ko'rasizlar. Demak, yo'q u. Oy, Herobrine, qanisan? Odam-podam bo'lmaydingda, hamma yer tuman qilib tashlading. O'sirdingmi, sasib ketdi hamma yer. Bo'ldi, tugadi video. Shu yerga ko'rgan uchun rahmat, obunachilar. Herobrine chiqsa, mana shu videoni yaxshilab ko'rib chiqinglar. Agar Herobrine ko'rsanglar, joni bo'lgan payt Herobrine ko'rsanglar, yozib qoldiringlar. Tugadi. Like bosamiz va obuna bo'lamiz. Shu yergacha ko'ringlar. Shuncha vaqtdan beri obunachilar like obuna bo'lamiz. Shuncha vaqt sizlarni like bosishinglarni kutib o'tirdik. Qancha chaqirishni bilib oldinglar, obzor qildik. Agar Herobrine ko'rgan bo'lsanglar, aniq like va obuna bo'linglar. Va u kommentga yozib qo'yinglar. Herobrine ko'rdim deb screenshot qilib Telegram kanalimni chatiga tashlab yuboringlar. Biz sizlarni kutib qolamiz. Tugadi.